Jonginam yurak og'riydi. Nega badanim titraydi? Voy! Voy, американка. Voy, voy, полный бронеплёнка. Voy, shumka сон tushib, тонировка. Aka, ha, pul yo'q dedingiz-ku. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shu gaplashaylik, ukam. Gentraga keladigan bo'lsa, ukam, avtokanni подарка si. Global тонировка, global бронеплёнка, солнцезащитный, шумоизоляция hammasini boshlang'ich to'lovsiz qilib berdi avtokan. Halol nasiya savdo asosi. Aka, siz не платежеспособный bola edingiz-u, siz menga shogird qilgansiz-u, men unga o'rgatgansiz. Pul olib, pulni joyiga qo'ymay yurishlarni. Menga qarang, avtokan qilib beradimi menga? E, avtokan boru, sanga halol nasiya savdoga boshlang'ich to'lovsiz qilib beradi 6 oydan 12 oygacha. Nima deyapti? Voy, aka, любой mashinami? Aka, bitta o'zbekni yaxshi maqoli borda, yaxshi bolalardan chiqqan. Jentrasi bor, o'zbek o'zbekdir. Agar u jentrani тонировка si bo'lmasa, o'zbek emasdir deyilgan. Ukam, san Matiz haydaysan-u. Voy, aka, men xitoylikman aytgancha, avtokanga borib, mashinamni tuning qilib kelaman, gaplashaman. Jonginam yurak og'riydi.